Bilaman, hammanglarni dalanglarda mana shunaqa qovunlar pishib, mana bunaqa murabbolar bo'libmi, nima deydi, mana shunaqa achib sasib qolmasin, qo'shnimga berib yubormaydi. Mana shunaqa zo'r g'o'nazilardan yetiltirib qo'yay, xudo xohlasa. A? Assalomu alaykum, chorvalarning obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana sizlarga xudo xohlasa to'rt bosh g'o'nazilarimiz. Qochgandan kerakmi? Yo, mana keyinroq qochiraman, sifatini juda baland qilaman deydigandan kerakmi? Yoki mana puli o'rtasidan oyligimni yig'dim, onaxon pensiyani bersalar, a? Yo, mana bolalar kanikulda ishlab topishibdi, shuni olib qo'yaman deydigan ukalarimizga. Xudo xohlasa hammasidan bor mana. Kimda deysizmi? Sattor akada. Assalomu alaykum. Endi xizmatlarda charchamayapsizmi, aka? Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Xonadonlar tinchmi? Ha, yaxshi, rahmat. Tuzukmisiz? Bo'ladi, yaxshi. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Hissiylarni qo'shganingizdan oldindan rahmat hammanglarga. Bugungi sanamiz, xudo xohlasa, 18 avgust. Hafta kuniga seshanba. Sattor akam yana, xudo xohlasa, trenddalar akam mana. Tirikchiligi xudo xohlasa olib kelib qo'yib, Sattor aka, ro'zg'or boplari. Arzonidan. Arzondan, xudo xohlasa, aka. 14 million. Qaysi bir, aka? Mana bunisi. Mana mashinamiz kichkinamiz 14 million so'm, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz, aka. Samarqand vodiyga. Vodiygacha. Ha. Mana akalar. Hozir shunaqa deyaptilar telefonda. Lekin tillarini topinglar, voy, Sattor akamdan zo'ri yo'q. Mana, xudo xohlasa sigir qilib olib, mana shunaqa po'choqlarni berib qo'yib, yetaklab boqishga nima yetsin, a? 1-2 million so'm заклад, uyga boradi mol, qolganini shofyordan berib yuborasizlar. 0464 quloq raqami, mana. Sattor aka, to'g'ri aytyapmanmi, aka? To'g'ri. 14 million so'm, mana. Bu cho'karimiz qochuvda, Sattor Ha, aka. qochgan. 19 million so'm kami bor. 19 million so'm Kami bor. kami bor. Bir oy Доставка sini bo'ldi qochganiga. O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz, aka. Ha, shunday. Bir oy bo'ldi qochganiga. Qaytalamada. Yo'q. Mana obunachilarimiz, xudo xohlasa, mana. Соска lari. Endi tushunadiganlar mana endi uyat bo'lib qoladi, ko'rsatib qo'yyapman. Bilishadi o'zi bittada qochganini. Mana. Jonivor, xudo xohlasa, badaniga suvlar yurib, yaltillab, mana jonivor. Xo'p, 19 million so'm, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz, Sattor aka, buni. Shunaqa. Xo'p, mana. Mana bunimiz. Xo'p, российский g'o'najinimiz hali qochmagan bu. Mana. 21 million. 21 million so'm, доставка sini O'zbekiston bo'ylab, aka? Beramiz. Mana jonivor. Joning sog' bo'lsin, pechatidan bo'lsin. Hokim buva kelib mahallani tekshirib yuribdilar-yu, xonadoninglar qanaqa deb. Mana shuni ko'rib anqayib qotib qolib rasmga tushsinlar bir. Mana. Kimdan oldingsa, Sattor akam ko'rsatib turasiz. To'g'rimi, Sattor aka? Ha, shu. 21 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка sini o'zlari qilib beryaptilar, xudo xohlasa. O'sha gap, o'sha gap, o'rtoqlar. 1 million, 2 million so'm заклад berasizlar, qolganini uydan berasizlar. Mana, xudo xohlasa. Bu gibrid, a, Sattor aka? Gibrid, ha, Shvedga gibrid. Shvedga gibridimiz mana. Bu ham g'o'najin, o'rtoqlar. 17,5 million. 17,5 million so'm, доставка sini O'zbekiston bo'ylab, ha, xudo Ha, xohlasa. shunaqa. Mana o'rtoqlar, 17,5 million so'm, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. O'sha gap, 1 million, 2 million so'm заклад, xudo xohlasa, qolganini uydan beraverasizlar. Sanab, xotirjam ko'rib, qovun po'choq berasizlarmi? Tarvuz po'choqmi? Yo'q, qaynonamni uyida ko'payib ketdi помой lar desanglar ham bo'laveradi. Uni ham yeb qo'yaverishadi. Uyalishmaydi bular unaqa. Qaynona qaynotani bilishmaydi bular. Uyat degan narsalar yo'q bularda. Xo'p, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xohlasa, o'rtoqlar. Bir dona like bosib qo'yib, qo'ng'iroq tugmachalarini bosib qo'ysanglar, xudo xohlasa, mana shunaqa o'zimizni jaydari dehqonbob g'o'nazilarni chiqarish bizga nasib qilsin. Sizlarga bo'lsa ko'rib, olib, baraka topish nasib qilsin. Xudo xohlasa, Sattor akam bundan buyog'iga bizani kanalda aktiv bo'ladilar, xudo xohlasa, aktiv bo'ladilar. To'g'rimi, Sattor aka? To'g'ri. Obunachilarimizga nima gapingiz bor? Ha, obuna bo'lib qo'yishsin. Xudo xohlasa, keyingi videoda Sattor aka Ha, zo'rlarini chiqaramiz. Shunaqa. Xudo xohlasa, yaxshi ot keyin chopadi deyishadi, otib bo'larmiz. Sattor akam, xudo xohlasa, endi gullatadilar hamma yoqni. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Instagram kanallarimiz bor, Chorvaline, YouTube kanallarimiz bor, xudo xohlasa, Telegram, hammasidan bor, o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.